Hürmetli vatandaşlar, bugün kiliksimizle başlayımız. Arada 3 gün öttü. Biz sizlerle uçuruşamadık. 3 gün içinde dünyada alem şumul özgürlükler yüz verdi. Vaziyet şunda terakki kıldı. Bizden bir ay burun sözlüğe vaziyetimizden hazır eser mi kalmadı? Yani bir hafta burun sözlüğe vaziyetimizden eser mi kalmadı? Vaziyetten özgürlüğü varmışında tez buladı. Bazı göz bilen körüp ülgergili, bazı kulak bilen anlap ülgergili olmaydı. Vaziyet şunda terakki kıldı. Bugün endi sizlerge elbette bilip durusuzlar ki biz Prezident Trump bilen Amerika Qo'shma Shtatlarining Prezident Trump bilen Cumhuriyet Halk Cumhuriyetining Reis Xi Jinping Amerika Qo'shma Shtatlarining Florida shtatida deniz boyu köl aramgohida uchrashdi ve suhbatlaşdi. Bunun neticesi qanday bo'ldi degan savol nazaringlarga javob tayyorlab keldik. Vatandaşlarning buni diqqat bilan anglashini umid qilamiz. Prezident Trump bilan Reis Xi Jinpingning suhbati rasmiy vaziyat yaratdi. Prezident Trump intayin zor ilgirlashni qo'lga keltirdik dedi. Mavzuli xabar 4-ayning 7-kuni Twitter betida e'lon qilindi. Xabar mundaq başlandı. Cumhurbaşkanı Reis Xi Jinping 4-ayning 6-kunidan başlap Amerikada 2 kunlik ziyoratini başladı. Bu ziyaret Prezident Trump vazifege o'tirgandan keyin Reis Xi Jinpingning Amerikani tunji qatim ziyorat qilishi bo'lib hisoblandı. İki devlet rahbarları tunji qatim suhbat o'tkazdi. 7-kuni Reis Xi Jinping ziyaratining eng oxirgi bir kuni edi. Amerika Qo'shma Shtatlarining Prezident Trump Cumhurbaşkanı Reis Xi Jinping bilan 7-kuni Florida shtatida dengiz bo'yidagi Kiloptiyaki aramgohda suhbat o'tkazdi. Suhbat maydonida Prezident Trump muxbirlarga mundaq ko'rsatdi. Bizning, yani Amerikaning Cumhur bilan bo'lgan munosabatimiz intayin zo'r ilgirlashga erishdi. Men haqiqatan intayin zo'r ilgirlashga erishdi deb hisoblayman. Prezident Trump yana mundaq ko'rsatdi. Reis Xi Jinping bilan taraqqiy qildirgan munosabatimiz intayin yaxshi bo'ldi. Biz kelgusida texnik ko'p uchrashishni umid qilamiz. Men ikki davlat o'rtasidagi yoshirin, nihoyat o'sal narsalar g'oyib bo'ladi deb hisoblayman. Diqqat vatandoshlarım jumlaga. Men ikki davlat o'rtasidagi yoshirin, lekin nihoyat o'sal narsalar endi g'oyib bo'ladi deb hisoblayman. Prezident Trump mundaq ko'rsatdi. Shuning uchun men Reis Xi Jinpingning Amerikaga kelib biz bilan birga bo'lganiga rahmat aytaman. Prezident Trump oxirida mundaq ta'kidladi. Yana bir qatam aytamanki, ilgirlashga erishdik. Ko'p rahmat. Prezident Trump nim deydi? Yana bir qatam aytamanki, ilgirlashga erishdik. Ko'p rahmat. Reis Xi Jinping mundaq ko'rsatdi. Men Prezident Trump bilan uzundan beri cho'nqur fikrlashdim. Bir-birimizni cho'nqur tushundik. O'zaro ishonchni oshirdik. Nurg'un o'rtaq tonish hosil qildik. Nihoyat yaxshi xizmat munosabati o'rnatdik. Reis Xi Jinping ta'kidlab mundaq ko'rsatdi. Amerika Cumhur munosabati hamkorligining manzarasi intayin keng. İki taraf bu fursatni ching tutishi lozim. Cumhur taraf Amerika tarafning bir belbog', bir yo'l ramkasida hamkorlashishini qarshi oladi. Reis Xi Jinping mundaq ko'rsatdi. İki davlat armiyalarining munosabati ikki davlat munosabatining bir qismi, tarkibiy qismi. Harbiy ishlar bexatarligida o'zaro ishonch turg'izish Amerika Cumhur strategik ishonchining asosi. Reis Xi Jinping yana mundaq ko'rsatdi. Cumhur tinch yo'l bilan taraqqiy qilish yo'lida tavranmay mangdi. Davlat kuchaysa zo'magar bo'ladi degan yo'lda mangmaydi. İki taraf suhbatdan keyin Prezident Trump bilan Reis Xi Jinping ko'l bo'yi aramgohida sayli qildi.
Ziyafetden keyin Cungo taraf sorundan ayrılıp Amerika Qo'shma Shtatlarının Alyaska ştatı arkalık vatani Cungo'ga qaytdı. Ziyaretinin birinci gününe eslegende Suriye'ye harbiy hücum qilish Prezident Trump bilan Reis Xi Jinping sohbetiga ko'lanka tashladi. 4-ayning 6-kuni Reis Xi Jinping Amerikada rasmiy ziyoratini boshladi. Tushdan keyin soat 5da Reis Xi Jinping va rafiqasi Feng Liyuan ko'l bo'yidagi bog'chaga oromgohga yetib keldi. U yerda Prezident Trump bilan rafiqasi Melania, Reis Xi Jinping bilan rafiqasi Feng Liyuanni kutib oldi, qarshi oldi.